Aynı sınavlı günlerde devletimiz özünün halkperverliğini tolan namayan etiyatkenliğini her bir fukaralarımız dilden his kılıp durdu. Bu arada Lekala tumanida ham tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Chunki odamlarga mehr oqibat ko'rsatish, bir og'iz shirin so'z bilan bo'lsa-da dalda bo'lish, ularni hushyorlikka chaqirish bugun har qachongidan ham muhimdir. Kuni kecha Lekala tumanida istiqomat qiluvchi, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga O'zbekiston Kasaba Uyushmasi Federatsiyasi Lekala tuman bo'limi tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari topshirildi. Mamlakatimizda xalqimizning og'irini yengil qilish, ularning ko'nglini ko'tarish, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga yordam qo'lini cho'zuvchi tashkilot va soha rahbarlari bugunga ayni sinovli kunlarda birlashib, jipslashgan holda ma'naviy va moddiy ehtiyoji bor oilalarga bir haftalik barcha turdagi oziq-ovqat mahsulotlarini xonadonlariga yetkazib bermoqdalar. Kuni kecha ham Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ishlovchi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga O'zbekiston Kasaba Uyushmasi Federatsiyasi Ellikqal'a tuman bo'limi tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berildi. Tuman maktabgacha ta'lim bo'limi rahbari Javlon Baltayev va tegishli tashkilot xodimlari har bir kirgan xonadon egalariga karantin va shaxsiy gigiyena qoidalariga amal qilish bilan avvalo o'zimiz va o'zgalarning sog'ligini saqlashga erisha olishimiz haqida alohida aytib o'tdilar. O tarqab yetmez sebebi uyda otursun, hiç kendi mülakat kılmasın. Zarur olsa az kalkat mahsulatına çıksın. Bunda e'tibor va g'amxo'rlikdan xalqimiz qanchalik minnatdorligini ularning ko'zlaridagi quvonchidan va soha rahbarlariga bildirgan rahmatlaridan ham anglasa bo'ladi albatta. Ming marta rahmat. Darhaqiqat, ijtimoiy himoyaga muhtoj insonlarning holidan xabar olib, og'irini yengil qilish va ularga dalda bo'lish insoniylikning eng oliy mezonlaridan biridir. Bu kabi xayrli ishlar esa xalqimizning davlatimizga bo'lgan ishonchi va kelajakka bo'lgan umidini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Zero savob ishni har kim har kuni qilmog'i lozim.